Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlari, musofirda yurgan aka ukalar, qadrli obunachilar. Mana bugun navbatdagi darvozamizni Namangan viloyati Mingbuloq tumaniga olib kelib установка qilib bo'ldik. Mana juda chiroyli, juda ideal holatda o'rnadi bu darvozamiz. Bu darvozalarimiz краска dan oldingi holatlarini ham bir qator video qilib kanalimizga yuklaganmiz. Obuna bo'lgan bo'lsalar ko'rgandirsizlar. Xudo xohlasa, bu darvozamizni materiallari haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsak, eniga 3,45, bo'yiga ham 3,45 размер ga o'rnadi. Наличка lari bilan 4 metrga 3,90 размер ga o'rnadi bu. 1 kvadrat metrini 1,5 million so'mdan o'rnatildi. Ikki qavatli, oldi orqa bir xil variantda bo'ldi. Orqa holatiga o'sha молочный краска sepildi. Darvozaxona sal yorug' bo'ladi deb молочный sepib berasiz dedi. Mana bu oldiga мебельный краска dan sepildi. Darvozamiz стойка lariga kelsak, стойка lari круговой 12 ga 5 швеллер bo'ldi. Profillari, qirg'oqdagi profil 8 ga 4 ikkilik стена da bo'ldi. Ichidagi profillari 6 ga 4 1,7 стена da bo'ldi. Listlari ikkilik listda, o'sha ikki qavatli variantda bo'ldi. Mana замок lar har doim o'rnatadigan зубр замок. Orqa holatlarini ko'rsatsak, mana orqa holatlari, orqalari ham oldi bilan bir xil, tekis молочный краска sepib bering degandi. Mana kimgadir orqasini ham мебельный bo'lsin desa, unday variantlarni ham qilinaveradi. Bir qavatli bo'lsin, sal arzonroq tushadi desa, bir qavatli variantda ham qilib berilaveradi. Oldi ko'rinishi xuddi shu ko'rinishda, orqasi tekis holatda bo'ladi, qilib berilaveradi. Bu darvozamizni наличка si ham bor, наличка si, kichkina калитка si mana bu chekkaga ham o'rnatildi. Mana kichkina калитка si yonida отдельный bo'lib, kichkina калитка si, u tepasidagi нежвинка si bilan oynaklari endi qo'yamiz, xudo xohlasa. Mana kichkina калитка si eniga 2 metr, bo'yiga 3,45 размер ga o'rnadi. Bu bo'yiga 3,90, eniga 3,60 размер bo'ldi. Наличка lari bilan, qirg'oqdagi наличка lari bilan. Mana bunimiz ham xuddi nari katta darvoza bilan bir xil bo'lib, ikki qavatli holatda bo'ldi. Oldi orqa bir xil bunda ham. Hurmatli aka ukalar, kanalimizga yangi bo'lsalaring obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Obuna bo'lsalaring keyingi qo'ygan darvozalarimizni ham, xudo xohlasa, краска dan oldingi, краска dan keyin o'rnatish jarayonlarini qo'yib boramiz. Bemalol kuzatib borishlaring mumkin. Kimga shunday darvozalar kerak bo'lsa, ekranimiz pastki qismiga nomerimizni qo'yib qo'yamiz. O'zbekiston bo'ylab доставка, установка mavjud. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.